Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Elektrik mototsikl so'rayotgan akalarimizga elektrik mototsiklarimiz sotuvga tayyor turibdi. Bir tonnalik mototsiklimiz sotildi, kredit asosida 20 ming so'm. Shartnoma asosida qilyapti. Menga qanaqa turdagi mototsikl kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Naqd pul kredit belgisi asosida qilamiz. O'zbekiston bo'lib zakazlarni qabul qilamiz, dastavkalarimiz bepul. Dastavka qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Bir orqasini ochib yuborasizmi aka? Ko'taroq. Oltitalik akkumulyator joylashgan, 58lik akkumulyator, 1800 miya, 1800 motor, 2 ressor, amortizator, hammasi bor. Buroy kafolati bilan qilib beramiz. Ramalari 3 qavat rama. O'sha kredit asosida oldi. Mahallada hokim yordamchisi bor, o'shanga borib ariza topshirasizlar. Yagona darchadan elektronlik kulich parol olib Telegramga tashlab bersalar, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Narxi 20 ming so'm bo'ldi, 1 tonnalik. 130 ga 180 lik kuzov. Mana shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dastavkalarimiz bepul, dastavka qilib yetkazib beramiz. Panelning poshinalari bor. Real motor elektrichkamiz. Buning ham narxi 20 ming so'm, 1 tonna yuk oladi. 500 kilolik elektrichkamiz 18 ming so'm narxi. 1,5 tonnalik 24 ming so'm. Menga qanaqa turdagi mototsikl kuzov bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib berasizlar. Dastavkalar bepul O'zbekiston bo'ylab. Zakazlarni qabul qilamiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Hozir bitta elektrichka mototsiklimiz sotildi. Kredit asosida. Nimasi? Brizgavik. Ha, ha. Yo, oldiga bo'lmaydi unda, faqat bu yoqqa bo'ladi. Orqa tomon. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib berasizlar. Telefon nomerlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Benzinli mototsikl so'rayotgan akalarimizga hamma turdagi benzinli mototsikllarimiz bor. Kunji, Eldosh, Real Motor. Amatördan bor. Manzilimiz Toshkent viloyati. Hozir. Amatördagi mototsikllardan tayyor bo'ladi deb sotildi. Kabinkani ko'rsataymi? Yuring sizlar.